Qadim zamonda Usmonliylar davrida Makka shahrida oshpaz bo'lib ishlaydigan bir odam ovqat pishirish uchun go'sh qolmaganini idora boshlig'iga aytdi. Boshliq go'sh olib kelish uchun bir askarga buyruq berdi. Askar go'shni olib qaytayotgan vaqtda Ka'batullohni xoli ekanligini ko'rib, avval Ka'bani tavof qilib, undan so'ng go'shni olib borib beraman, deb o'yladi askar va Ka'bani tavof qilib bo'lgach, oshxona tomon yo'lga tushdi. Boshliqning oldiga borib, go'sh olib kelganini xabarni berdi. Boshliq esa go'shni oshpazga topshirishni buyurdi. Askar go'shni oshpazga berdi. Oshpaz go'shni pishirish uchun qozonga solib, boshqa ish bilan mashg'ul bo'ldi. Biroz vaqtdan keyin go'shdan xabar olish uchun kelgan oshpaz go'shni hali ham xom ekanligini ko'rdi. Qozonning ostidagi olovni kuchaytirib, yana ketdi. Biroz o'tib, qaytib kelib go'shtga qarasa, avval qanday qo'ygan bo'lsa, yana shundayligicha turganini ko'rdi. Oshpaz ko'proq o'tin olib kelib, olovni yana ham kuchaytirdi. Oradan ozroq vaqt o'tib, oshpaz go'shga qaradi. Go'sht hali ham qip-qizil va shuncha vaqt qozonda pishirilganiga qaramay, ozgina bo'lsa ham pishish alomati yo'qligini ko'rdi. Oshpaz boshliqqa bu haqida xabar berdi. Oshxonaga kelib qozondagi xom go'shni ko'rgan boshliq barcha askarlarni to'plab, go'shni kim olib kelganini so'radi. Go'shni olib kelgan askar bir qadam oldinga chiqdi. Shunda boshliq: "Qani gapir. Bu go'shni kimdan, qayerdan olding?" deb so'radi. Askar esa: "Go'shni har doim oladigan joyimdan, tanish qassobdan oldim. Faqat Ka'batulloh oldidan o'tib ketayotib, qo'ynimdagi go'sht bilan tavof qilgandim. So'ng maqomi Ibrohim alayhissalomda 2 rakat namoz o'qigandim," dedi askar. Bu gapni eshitgan boshliq to'satdan o'kirib yig'lay boshladi. "Ko'ryapsizlarmi? Ka'bani tavof qilgan, hattoki bir parcha jonsiz go'shtni Janobi Haq olovda yoqmadi. Insonni qanday qilib yoqsin?" deb yig'lar edi u.